Obbo, nima bo'ldi mashinamga? Nima bunaqa baloni katta bo'lib ketdi? Nima ari choqib oldimi mashinamni balondan? What the, nima qanday haydayman endi bu mashinani man? Yo, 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 bunaqasi ketmaydi. Yaxshisi mashinani kimgadir aldab sotib yuborishim kerak. Lekin kim oladi bu mashinani? Manimcha, qaysidir qishloq olsa kerak, chunki qishloqlar jinni bo'ladi. O'zim ham jinniman, nimaga shuni olganman bilmadim. Nima qilsam bo'ladi? Endi bunga клиент topish kerak. Клиент ni qayerdan topaman? Mayli, hozir qishloqda bir aylanib ko'ray, клиент chiqib qolar. Так, bilmadim qayerdan. Hozir mana shu tomonlarni bir izlab ko'ray, shu yerlardan qayerlardandir chiqib qolsa kerak. Voy, voy belim, voh! Voh, noto'g'ri uxlab qolibman-ku, qiyshayib ham uxlaymanmi? Belimni oldirib qo'ydim-ku, endi qanday yuraman? Qani, voy, yurishda biroz qiyinchilik bo'lar ekan. Ну, mayli, endi nima ham qilardim. Vah, chap tomon bilan shu uchun uxlamaslik kerak, elektr tejaylik. Ah, bir tomon bilan uxlab qo'yganim uchun endi belim og'rib yuradi kun bo'yi. Так, ну, stulga o'tirganimga unaqangi yomon og'riq bildirmayapti, lekin turganimda, yurganimda вообще qiynayapti. Bitta mashinam bo'lsa haydab yurardim. Yurishga erinyapman. Так, hozir bitta Telegram chiqib, yo, Telegram emas, YouTube'ga kirib yaxshisi YouTube kanallarimni aktivini ko'raychi. Так, sizning YouTube kanalingiz obunachilarni 700 tasini jalb qilib tashlabdi. O, yaxshi, 700 ta obunachi yaxshi, lekin mani maqsadim tezroq 10 mingta obunachi to'plash, lekin obunachilarimga hayronman, nimaga obuna bo'lishmayapti. Balki o'zlari ham bilishmas. Lekin ularga man qancha aytsam ham obuna bo'lmayapti. Aytgancha, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan man o'sha Jo'xa. Jigarlar, nima bunaqangi odamni asabini buzyapsizlar, mani xafa qilyapsizlar, kanalga obuna bo'lmayapsizlar. Kanalimizda 95% odam obuna bo'lmasdan ko'rar ekan. Bu nima degan gap? Sizlar просто obuna bo'lmayapsizlar. Obuna bo'lishni bitta bosinglar, tamom. Uchta kanal chiqadi, uchtaga tars-tars obuna bo'linglar. Videoga like bosib, oxirigacha kuzatinglar. Sizlardan hech nima ketmaydi. Kommentariyaga nimadir yozib qoldiraveringlar, o'zinglar bilasizlar. Man esa bugun qishloqda nima ish qilishga ham hayronman. Manimcha polizda ishlasam kerak, keyin borib daraxt olib kelaman. Daraxt nimaga kerak desanglar agar, bilmadim. Nimaga bilmaysan, nima kerak, nimaga olib kelmoqchiligingni desanglar. Короче, bitta reja bor. Do'kon qurmoqchiman. Onasini emsa, mana shu yerda bitta чётко qilib do'kon quraman. Endi savdodan pul topmasak, bu polizdan topayotgan pulim hech nima bo'lmayapti to'g'risi. Нормальный bitta do'kon qurib yuborib, pul ham yig'ib qo'yibman как раз 1-2 so'm, o'sha pullarga chiroyli qilib bitta do'kon ochib yuboraman. Do'konda oziq-ovqat mahsulotlari sotaman. Boshqa narsalar ham sotishim mumkin, lekin asosan oziq-ovqat mahsulotlar sotaman. E, nima edi bu? E, ya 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 ya. Bitta jitel turibdi yonida. Balonmi? Mashina baloni, yonida motori? Yo, yo, bu nima ekan, e? Man tushunmadim. Manda S25 Ultra bor, yaqinlashtirib ko'rsatadigan. Motor? Bu qishloqini tanidim, ha, bu mana uyda yashaydigan qishloqi. Lekin uyida kimdir bor ekan. Buni qaranglar, uyida kimdir o'tiribdi. Hozir yaqinlashtirib ko'rsataman S25 Ultramda. Ko'ryapsizlarmi? Kimdir o'tiribdi. Balki o'g'ridir, a? Yo, xotini-ku, man nimaga o'g'ri deyapman. Xotini boyandaka uyda o'tiradi. Mana tentak bor, xotinni oldida o'tirsa bo'lmaydimi? Man uylansam xotinimni oldida o'tirar. Unaqa narsalar gapirish shart emas, shart emas, shart emas sizlarga. Так, tezroq mana shu polizdagi narsalarni yig'ishtirib olay, keyin borib bir ko'rib kelaman. Nima ekan u, nimaga bunaqa oldida o'tiribdi qarab ko'chada, balki qo'riqlayotgandir, kimdir urib ketadi deb. Xotini qarab turibdi qo'riqlayotganini. Ha, mayli, menga nima qizig'i bor, tezroq polizdagi narsalarni yig'ishtirib olay-da, keyin borib bilib kelaman qanaqa mashina. Mashina? Вот да, topdim, mashina ekan demak bu. Да, да, mashina как раз. Lekin g'alati mashina bu, qaranglar. Bitta balon katta, yonida motor. Bu qayerga o'tiriladi? Ustiga o'tiriladimi? Ustiga o'tirsa ketdi, ezib tashlayman. Oy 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 oy. Вообще g'alati-ku. Sizlarda shunaqa mashina bo'lsa qanday haydardinglar? Sizlarga savol. Man lekin bu itarardim, bilmayman. O'zim ham hozir borib ko'rib kelamiz birgalikda. Sizlar ham ko'rasizlar, albatta videoni kuzatib tursanglar bo'ldi, всё. Так, bu yerdan mana shu narsalarni tezroq yig'ishtirib olsam, to'g'risini aytsam, shu qishloqdagi ishlar jonga tegib ketgan. Shaharga ko'chib ketay desam, shaharga ko'chib ham ketolmayman, chunki shahar yo'q. Shahar bo'lsa ko'chib ketardim. Ну, shahar bor, lekin ko'chib ketgim kelmayapti. Ну, ko'chib ketsam yaxshi bo'ladi, bilmasam, ichimda bitta narsa ko'ch deyapti, ikkinchisi ko'chma deyapti. Qaysi biriga quloq solsam ekan, a? Yo, shaharda o'zi hech qanaqangi yaxshi narsani o'zi yo'q. Qishloqda bitta нормальный uy qurib, нормальный biznes qilib yashayverish kerak. Endi sizlarga misol qanaqa usul qulay? Ya'ni shaharda yashagan qulaymi, qishloqda yashagan qulaymi? Так, bugun fermadan olingan, ya'ni polizda olingan mahsulotlar o'zimga qoladi. Bilasizlar, to'rttadan bittasini qishloq meriga yetkazib berish kerak. Bu galgisi o'zimga tegishli. Так, топор qolsin, chunki aytganimdek daraxt olib kelishim kerak va do'kon qurishni boshlayman. Endi do'kon bilmayman, yaxshi chiqadimi, yomon chiqadimi, ko'ramiz birgalikda. Так, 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 так. Братан turishini qaranglar. Menga qarayaptimi? Kimga qarayapti? Ya, assalomu alaykum. Братан, qalaysiz? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Voy, vaalaykum assalom. Qalaysan, Johan, zo'rmisan? Ha, yaxshi, rahmat. Bu voy, ichida o'tiriladimi balonni? Ha, ichida o'tiriladi. Qalay mashina ekan? Va bilmadim endi, haydab ko'rsam bilaman-da. Haydab ko'r, mayli, mayli, haydab ko'rish bepul. Hozir qarang, ichiga kirib o'tirib haydasam, man boshim aylanib qoladimi? Yo'q, ichi aylanmaydi, faqat balonni o'zi aylanadi. Rostdanmi? Agar kirib boshim aylanib qolsa, agar kasal bo'lib qolsam, siz javob berasiz, tushundingizmi? Yo'q, yo'q, men aytdim degin, hech nima qilmaydi. Qara, haydab ko'r, lekin sotib olishga to'g'ri keladi, haydab ko'rsang. Nima degansiz? Hozir haydab ko'rsam yoqmasachi? Yoqmasa mayli, olmaysan. Просто haydab ko'rish bepul. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Hozir bo'yim yetarmikan? Tak, voy. Bo'yim yetmas ekan-ku. Ha, mayli, bitta sakrab, tak, tak, va bo'yim yetdi. Voy, qanday old, qanday ko'raman? Oho, namuncha buni haydash qiyin. Uzoq, uzoqdan ham ko'rib bo'lmaydi. Uhuhu. Voy, yurar ekan. Dahshat. Bo'ldi, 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 bo'ldi. O'sha yerda to'xtasin, to'xta, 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 to'xta. Tak. Voy, bundan tushguncha oyog'im sinib ketar ekan. Брат, bo'ldi, menga yoqdi, olaman. Narxi qancha buni? Narxi, так, hisoblab ko'raychi hozir. Так, 700, yo'q, 7000 dollarga berib yuboraman mayli senga. O'ziz qanchaga olgansiz? O'zim 10 000 dollarga olgandim, lekin bu брак bo'lib qolgan, o'sha uchun 7000ga sotib yuboraman mayli. Ha, mayli, hozir men bir uyimga borib kelay, 7000 pulim bo'lsa olib kelaman. Bo'pti, bo'pti. Ha, mayli. Всё. Так, menda pul bor, lekin do'kon quraman deb qo'ygandim. Eh, do'kon qursam buni ola olmayman, buni olsam do'kon qura olmayman. Bilmadim, manimcha shu mashina olsam kerak, chunki bunaqa mashina qishloqda bitta bo'ladi, katta bo'ladi. Lekin buni qayerga sig'diraman? Buni garaj ham qurib bo'lmasa kerak. Mana yerda garaj qursammikan, qaranglar. 600 metrlik garaj qurib, ichiga buni joylashtirsam, a, unga qancha pul kerak bo'ladi? Voy, блин, ну, manimcha juda ham qiyin bo'lsa kerak, lekin eplashtiramiz. To'xtanglar, pulim qayerda edi? Pulim pastda edi. Так, mana 64 ta 1 2 3 4 5 6 va 7000 dollar bo'ldi. Всё. Нормально. Так, mashinani olib kelamiz ana endi. Kelishimda birdan daraxt ham olib kelaman. Garaj qurish kerak bunga. Lekin bunga qandaysiga garaj quraman? Вообще g'alati-ku. Garaj qurib bo'larmikan? Bilmadim, bilmadim. Nimadir qilish kerak. Братан, так, mana 7000 dollar olib keldim. Sandig'ingizga joylab qo'ydim. Sanab oling. Hozir 1 2 3 4 5 6 7 8 to'liq ekan, молодец, 7000 ekan. Siz qanday sanadingiz? Siz pul sanagich bo'lib ketganmisiz? Ha, endi men desam sanab qo'yaveraman. Ha, молодец. Kallangizdan o'pardimi? Kallangiz dahshat ishlar ekan. Bo'pti, короче, men mashinani olib ketdim. Bo'pti, bo'pti, men roziman, olib ketaver. Sizdan men rozimi, siz rozisizmi deb so'ramadim-ku. Endi aytdim-da, sen ham rozi bo'l. Ha, bo'pti, mayli, roziman. Так, bunga endi bir amallab sakrab minib olamiz. Так, buni qanday haydab ketaman? Hozir men o'rmonga borishim kerak. Voy, burilishini qaranglar. Voy, buni qanday haydayman? Вообще g'alati. Va daraxt olib kelish kerak. Так, mana shu yoqlardan. Так, bo'ldi, всё, bo'ldi, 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 bo'ldi. Voy, voy, voy. Ag'nab tushmaydimi? Voy, voy, voy. O'lyapti. O, rost ag'nab tushadiganga o'xshayapti. To'xtanglar. To'xta, to'xta. Sekin. Vah, sekin ham tushib bo'lmaydi bundan. Hozir, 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 hozir qaranglar. Bitta daraxt yig'ishtirib olaylik, lekin bunga qanday quraman hayronman. Mayli, bir amallab qurib tashlayman hozir. Ja hamma joyini yopish shart emas, faqat atrofini o'rab qo'yaman, chunki житель lar bunga minib ko'raveradi, minib ko'raveradi, oxiri buzib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun kichkinaroq qilib, нормальный roq qilib bitta yasayman. Так, okey, bo'ladi, нормальный. Так, bu yerda ham kesamiz. Bilmadim nechta daraxt olishimga to'g'ri keladi. Yo, oddiy решётка qilsammikan, a? Да, oddiy решётка qilsam ham bo'ladi. Bunaqangi ja birdan atrofni o'rab tashlashim shart emas. Lekin do'kon qurishim kerak edi-yu. Ha, mayli, do'kon qurish qolib ketaversin. Keyin keyingi daromadlarimdan do'kon qursam bo'ladi. Так, xo'sh, bir 50 tami 60 ta YouTube kanal ko'tarib sotib yuborsam, balki do'konni puli kelib chiqar, balki kelib chiqmas, bilmadim lekin. O'shuning sizlar поддержка lab turishinglar kerak. Ya'ni tezroq obuna bo'lib, videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, men pul yig'aman-da сразу. Так, keyin bitta do'kon ham qurib yuboraman. Do'kon o'zi kerak. Bu mashinadan ko'ra do'kon kerak edi. Lekin endi bu mashinani olib qo'ydim, bilmadim. Voy, voy, voy! Asta ozgina qoldi, ko'rdinglar mana uyni bosib ketishimga. Yoni nima? Hech narsa ko'rinmaydi-da, buni qaranglar. Hech narsa ko'rinayotgani yo'q. Так, voy, voy, voy. Asta, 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 asta. Qanday joylashtiraman bu yerga? Так, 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 bo'ldi. Всё. Mana shunday qo'yib qo'yaylik. Так, bir amallab, vah, bundan osti ham tushib bo'lmaydi-da. Так, hozir hamma daraxtlarni так, mana решётка yasab chiqaylik ichkari kirib. Keyin esa qurilishni boshlayman. Так, xo'p. Cho'p yasash kerak birinchi o'rinda cho'p. Так, buni shunday qo'yamizda, hammasini olamiz. Endi решётка, так, qanday yasalardi решётка? Так, to'xtanglar. Yo'q, buni olamiz. Так, buni qo'yib turib yarmini olamizda, yarmini bu yerga, yana yarmini bu yerga. Buni bunaqa va buni bunaqa bo'ldi. 48 ta yetamikan, a, 48 ta? Bilmadim, yetsa kerak, yetkazib yuboramiz. Так, 48 ta, 48 ta. Bu yerga emas, shu atrofini o'rab qo'ysam bo'ldi. Bitta eshikcha qoldirib, tamom, gul topib tashlash kerak, bu yerga gul kerak emas. Так, xo'sh, muhimi qishloqlar ichkari kirib bunga tegmasa bo'lgani, chunki qishloqlar baribir buzib tashlashi mumkin. Так, bu yerga bitta, bu yerlarga bir nechta yana 40 ta qoldi, 40 ta yetamikan? Vah, qo'lni qiyshiqligini qaranglar, shu yerga qo'yib yuborishim ham shartmidi? Mayli, 40 ta qoldi desam, 40 ta u cho'p ekan. U 27 ta qolibdi ekan. 27 ta yetamikan? Hozir yo'lga chiqib ketmasligim kerak. Yo'lga chiqib ketsam, keyin qishloqlar вообще yig'lab boshlaydi. O'shaning uchun yo'lga chiqmasdan mana shunaqa такой qilish kerak. Eshik qoldirmadim, chunki buni har doim ham haydab yurmayman. Просто haydagim kelsa toporni olib chiqib turib, tars-tars kesib tashlab, balon tegib turibdi, hech nima qilmaydi. Так, manimcha нормальный bo'ldi. Hozir do'konni proyektini tuzaman, kompyuterga o'tirib, do'kon ham qurishim kerak, iloji yo'q, pul topish kerak do'kon uchun. Hozir menda adashmasam, 11 da bir zon 1100 dollar pul qolibdi. 1100 dollar bo'lsa, так, 5000 dollar qilishimiz kerak. O'shaning uchun yana 39 ming dollar kerak. Hozir YouTube kanalimga videolar qo'yaman-da, pul topaman.